Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nurul aka, mana biletni ko'rdim men. Xo'p, O'zbekiston havo yo'llari samolyotida uchoq bileti, demak, Nurul Otaqorov Toshkentga uchayapti. Har holda sizni qora ro'yxatdan olib tashlamaganligi haqida gumon ko'proqda. Toshkent uvdusida qidirilayotganlar ro'yxatda rasmiy turgan ekan. Nega shunga qaramasdan ketyapsiz? Bu Allohga tavakkal qildingizmi yoki biror bir jiddiy sabablar bormi? Birinchidan o'sha birinchi qora ro'yxatdan o'chirildim endi rasman hammani oldida hokimiyatda e'lon qilingandan keyin u so'zdan qaytilmasa kerak endi u ko'proq o'shanga ishondim endi 2 haftadan keyin kutilmaganda mahallamizga shu haligi qidiruvdagilarni ro'yxati ilinib ichida meni ham rasmim suratim bo'lishi biz uchun ham oilamiz uchun ham hatto mahalla uchun ham kutilmagan bo'lib qoldi mahallani raisi chunki nima degan gap bu deb hatto bir qog'oz yopishtirib ham qo'yibdilarmi bir narsa bo'libdilar endi bilmadim buni men o'zimcha tushunmovchilik deb o'yladim sababi ro'yxatdan o'chirgandan keyin hamma joylardan o'chirilmaganmi ya'ni o'chib ketmaganmi bilmayman yoki bir kabinetda o'chirib ikkinchi kabinetda unaqa nima qilinyaptimi tushunmovchilik deb o'yladim keyin endi albatta allohga tavakkal qilib boryapman chunki meni ko'p marta endi mana shu ijtimoiy tarmoqlarda ham aytdim boshqa munosabatlar bilan ham so'raganlarga aytdimki men qochib chiqib kelganim yo'q meni to'g'ri tushunishsin men uydan shunday to'g'ri chiqib bilet olib chiqib kelganman bu yerga bolalarimni oldida yashadim shuning uchun menga bir alohida chaqiruv ham alohida bir narsalar ham ehtiromlar ham kerak emas men o'zim yana shunday boraman shunday hech qanaqa nimaga aloqasi boraman shu faqat qiziqqanlarga ba'zilar so'raverib haligi prezidentga yozgan xatimdan keyin ayniqsa xuddi meni o'zi yo'lga chiqdi deb o'ylagan ekan so'raverganiga yo'q men hali chiqqanim yo'q mana falon kuni ketaman deb buni ham ochiq bo'lgani uchun ochiq e'lon qilib qo'ydim endi shundan ko'pchilik bilib qoldi mana sizlar ham bilib qoldilaring o'shandan shunday boramiz endi xudo xohlasa agar tushunmovchilik bo'lgan bo'lsa so'rab surishtirib yana o'z o'rniga tushadi deb o'ylayman chunki hozir 26 sentabrda yo'lga tushar ekansiz bu narsa ha 26 sentabr undan oldin demak o'zbekiston prezidentiga maktub yozuvdingiz man o'zbekistonga qaytyapman deb buni o'rtasida mana shu ikkita 26 sentabr bilan sizni yozgan xatingizni o'rtasida demak o'zbekiston prezidenti shavkat mirziyoyev nyu yorkda o'zbekiston vatandoshlari bilan uchrashar ekan qaytib kelinglar degan gapni ochiq oydin aytdi qaytib kelishsin o'zbekistonga dedi bu narsalar tasodifiymi yoki bu siz uchun bilet olishda muhim narsa bo'ldimi o'zbekiston prezidentini nyu yorkda aytgan va'dasi yo'q meni bilet olishimga uni ta'siri bo'lmagan lekin umuman o'zi umumiy kayfiyat davlatimizni hozir siyosati ham shu vatanga qaytarish juda ko'pchilikni ayniqsa mutaxassislarni ayniqsa bir fikrli insonlarni bir tashqarida yurishi mamlakatni juda katta boyligini tashqariga chiqib ketdi degan gapda bu endi uni qaytarishga bo'lgan harakat albatta bir ijobiy narsa keyin bu narsa meni nazarimda endi faqat fikrli odamlar faqat mutaxassislar chaqirishni o'zi uncha to'g'ri emas umuman xalqimizni tashqarida yurgan har xil sabablar bilan tashqariga chiqib ketishga majbur bo'lganlarni hammasini chaqirish kerak deb o'ylayman chunki hammalari men bu yerda yurib bir narsaga ishonch hosil qildimki juda ko'p qismi nihoyatda ko'p qismi bular toza odamlar orqasi ham oldi ham toza odamlar bular unaqa bir qing'ir ishlari yo'q boshqa yo'q ba'zilari xavfdan ba'zilari xavfsiz tazyiqdan ba'zilari qamalib chiqqanda o'zingiz bilasiz nazorat kuchayadi bir u bu narsa qilolmaydi yuraklari siqiladi unaqa narsalardan ba'zilari tijoriy sabablar bilan chiqib kelgan endi bu degani davlatga xavfi deyarli yo'q ya'ni bitta ikkita bo'lishi mumkin bo'lganlarda endi uni davlat ham o'zi biladi lekin juda ko'pchilik haqsiz ravishda bu yoqlarda sarson bo'lib yurishdi qaytish kerak ya'ni faqat fikrli odamlarni mutaxassislarnigina chaqirib qolmasdan prezidentimiz butun endi xalqimizga shu murojaat qilish kerak deb o'ylayman manimcha chunki mamlakat ichida mana qora ro'yxatdan o'chirdi degani jamiyatni hamma ishiga faol qatnashsin degani ya'ni bular ajratib qo'yilganligini haqsiz deb bilishdi o'zlari tan olishdi shuning uchun o'chirildi qarindosh urug'lar qiynaldi o'zlari qiynaldi davlatni o'ziga ham bosh og'rig'i bo'ldi chet ellardan qancha malomatlar bo'ldi buni o'rniga bir insoniy endi buyog'i siyosat yuritilyapti shu bahonada butun xalqimizni tashqarida yurganlarni chaqirish kerak endi men nima demoqchiman chaqirish kerak degani o'zbekistonga olib kirib olish kerak degani emas o'sha boshlarida turgan nimani qora bulutni olib tashlash kerak ular o'zbekiston yorug' yuzidan kelsin undan keyin xohlasa qaysi mamlakatda tirikchiligi o'tayotgan bo'lsa yuraversin bu normal holat masalan hozir men turkiyada yashayman lekin siz ham bilasiz
Türklerde hem cüde kopu Avrupa'da yaşaydı, tırıkçılık kıladı, vatanıge kelip keti uğradı. Her kayıtta keladı, başka keladı. Yani havuf başka nasıl yok. Tırıkçılık bilen bir ahlaka çıkışta ayrı yem yok. Rusya'da buladı mı, Türkiye'de buladı mı, Avrupa'da buladı mı? Ama lakin arkasından bir aleyhine kan yıkıl guman sırası daimi bir aleyhe düşman aktargen diye bugün siyaset yürütülgeni de 25 yılda nümesi de. Bu cüdeyen bir yaman narsaydı, bir gayri insani bir siyasetidir. Yani bana şunu gönüleşke hareket kılını yaptı. Şunun için ben bu siyasette gönülenetkenli şabedelerini hem siz durdurmanın, başka kılı durdurmanın ekin, uzundan hiç havfum yok ki benim bir kıngırt zamanım bulsa. Ben bir eser yazgan adamım ben. Benim kitabı yazgan adamım ben. Tenkidi ruhta tabii. Ben o frizinki hem yazdım. Lekin bu hali, bu ne degen gebendi. Tenkid degen de yalgan tenkidi hem yemez. Konkret kursatılgen. O şeylerde tüzeltilse kaytage devletimizge, memleketimizge yakışı bulardı. Ben bilen şu kullanımdan göre. Ben ne kaytage sorası yani. Yani ne problemleriniz bu gende? Siz bana Özbekistanlık tarihli yazıcı Nurullah Tahanımsız. Bitti filmli muallifsiz. Kitoblar yozgansiz, qissalar. O'z vaqtida mana O'zbekiston rahbariyatida o'tirgan Xayriddin Sultonov bilan bir kabinetda ishlagansiz, bitta bo'limni u boshqargan bo'lsa, bitta bo'limni siz boshqargansiz va o'sha 2005-yildan keyingi murakkab holatlarda ham O'zbekistonda edingiz. Nima uchun sizni tadqiq qilishdi? Diniy jihatdan mi yoki dissident muxolif nuqtai nazar jihatdan tanqidiy maqolalar uchunmi, nimaga? Yo'q, meni bu bir narsa deb konkret gumonim yo'q, lekin men o'sha Karimov davrida ham vatanda yashab turganimda ham ko'nglimda to'g'ri deb bilganlarimda to'g'ri deganman, ko'nglimda xato bu deganlarimda xato deganman va buni yashirib o'tirmaganman. To'g'risi buni yashiradigan joyim yo'q. Ba'zilar menga ma'lumot qildiki, chekkaga chiqib olib aytdi. Yo'q, men chekkaga chiqib olayotganim yo'q. O'sha zamonda ham hattoki davlat maslahatchilari darajasiga chiqib turib qaysi siyosat xato bo'lyapti, qaysi biri to'g'ri bo'lyapti aytganman. Mana bunaqasi bo'lmaydi, bunaqasi bo'ladi deb, ya'ni fikrimni ochiq aytaverganmanda endi. Qilinayotgan ayniqsa mana shu fikr erkinligiga, so'z erkinligiga qarshi bo'lgan siyosatni, keyin diniy siyosatni va siyosiy muxoliflarga bo'lgan siyosatni xatolarini ochiq aytaverganman odamman. Endi baralla qilib aytishga imkon yo'q edi, bilasiz. Ya'ni matbuotda yozolmasdim yoki radio televideniyaga chiqa olmasdim. Tabiiy, lekin men og'zaki aytib yurgan odamman. Shuning uchun balki orqamdan endi har xil bu ishonchsiz odam deb o'ylashgandir, boshqa qilgandir, lekin men qayg'urganim shu davlatimiz, shu vatanimizni gullab yashnashi edi. Bu xato siyosat bilan bir narsaga erishib bo'lmaydi. To'g'ri qilinsa qaytaga kuchli bo'lamiz va davlat bilan xalq bir bo'lish kerak. Davlat xalqdan hadiksiramasin, xalq davlatdan hadiksiramasin. Kitobning bosh g'oyasi shu. Shunday bo'lish kerak. Bunday bo'lish uchun nima qilish kerak deganda, men jim yurishim kerakmi? Buni ko'rsatishim kerak. Bir ham yoshi katta inson sifatida, ham tajriba sifatida men nasihatimni qilmasam, boshqa qilmasam bo'lmaydi-ku. Shuning uchun aytib yurganman. Ammo buni yoqtiradiganlar bor, yoqtirmaydiganlar bor. Ba'zi bir davlat odamlari borki, mana masalan vazir kabinetida o'tirib turib men bunday degan bo'lsam, to'g'ri tushungan. Men shuni haqiqiy davlat odami deb o'ylayman. To'g'ri tushunib munozara qilgan, boshqa qilgan. Ba'zi birlar bor, yuqorini qosh qovog'iga qarab nima qiladigan odamlar bor, ular qo'rqib ketadi yoki bo'lmasa darrov sotib narsa erishib olmoqchi bo'ladi. Mana shularni orqasida balki juda qop qora ro'yxatga bo'lmasa ham o'sha vatanda yashab turganimda bir xiroroq ro'yxatga tushganmanmi? Xullas bunday bo'ldida endi Shuhratjon, yashiradigan joyi yo'q. Buni men vatanga borgandan keyin o'zim aytaman dedim. Men 14 yil, oxirgi 14 yil, 14 yarim yil diniy idorani bir jurnalini boshqardim, Hidoyat degan nashriyotini bosh direktori bo'ldim oxirgi 4 yilda va ko'p yaxshi ishlar qildik. O'zimiz juda mana dinga xizmat qilyapmiz degan ko'taring kayfiyatda ko'p yaxshi ishlar qildik va birdaniga hali noldan boshlab, masalan jurnalda nol bo'lib qolgan edi, hech kim obro'yi ham yo'q edi, yangi nom qo'yib turib chiqib kelayotganimda 83 mingga yetkazdik O'zbekiston sharoitida. Bu tiraj kamdan kam, ya'ni xalq el yurt suydi uni, boshqa qildi, ya'ni xullas qo'limizdan kelganicha mehnatimizni qildik. Ammo menga sababi aytilmasdan birdaniga pensiyaga chiqishimga bir yil qolganda ishdan bo'shatildim. Xullas 2013 yil dekabr oyining 19 kuni bir daqiqaga kelib ketasizmi deb kadrlar bo'limini, yosh bola endi masalan, endi albatta yuqoridan nimani olgandir, topshirig'ni gapni aylantirib u yoq bu yoqqa turuvdi. Ha, men darrov sezdimda, xo'p men ketaymi dedim. Ha dedi.
shunaqa deyishyapti endi dedi. O'zingiz ham ketaman deb yurgan ekansiz anchadan buyon, davomida oldi. Olib keling qog'ozni dedi. Bir sekund o'ylamasdan, chunki o'zi men tayyor edim bunga, ammo bu yerda nomardlik shu yerdaki, shuncha yil ishladik, boshqa qildik, aybimiz bo'lsa betimizga ham aytish mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Keyin qonun bo'yicha eng qizig'i, pensiyaga bir yil qolgan odamda aybi bo'lsa ham haydalmaydi. Men masalan bir yil qolganda, ro'parasi bir yil qolganda shunday bo'ldi, hech kimga aytib uchraganim yo'q, hech kimga nimaga bunaqa qilyapsizlar deganimga arizani yozib chiqib ketdim, shu xolos. Endi undan keyin boshqa nimalar bor, mayli endi borgandan keyin gaplashamiz. Men hozir bu gaplarni vatanda aytganim yaxshiroqdir, bu yerda aytgandan ko'ra, chunki hozir men safarga chiqyapman, yo'lga chiqyapman. Ya'ni siz so'raganingiz uchun aytdim. Oxirgi savolim, Nurul aka, yaqinda qurultoy qildimlar, shu masalani O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev vatandoshlar qaytsin degan masalani qurultoy qilganimda siyosatshunos Farhod Abdurahmon mamlakatda milliy yarashuv e'lon qilinishi zarurligini aytdi. Bu milliy yarashuv deyishdi. Endi ba'zi bizaga O'zbekistondagi bizani eshituvchilarimiz orasida mulozimlar ham bor, aytishdiki, sal oshirib yubordi, milliy yarashuv bo'lishi uchun milliy nizo bo'lishi kerak, grajdanlar urushi bo'ldimiki yarashuv qilsak, deyishyapti. Xo'p, men ham bir qismini eshitdim, eshitib qoldim shuni. Bu g'oyani men ham oldinroq aytganman, o'zi umuman shu bu kunlar kitobimda ham xalq bilan davlat bitta bo'lsin, bitta bo'lmayapti hozir, o'rtada ishonchsizlik bor, boshqa bor, bu unga olib kelgan sabablar bor deb sabablarni ko'rsatdim va bu sabablarni qanday o'rtadan ko'tariladi ularni ko'rsatdim. Mana shuni o'zi bir milliy birlik, milliy yarashuv desa bo'ladi, milliy isloh qilish, ya'ni ko'zga ko'rinarli xuddi Tojikistonga o'xshagan bizda fuqarolik urushi bo'lgani yo'q tabiiy, lekin undan battar ish bo'ldi. Ya'ni har bir odamni ko'ngliga bir g'ulg'ula solindi, har bir odam qo'rquvda yashaydigan bo'lib qoldi. Mana tashqariga chiqqanda ham, hattoki tashqariga chiqib turib ham pichirlashib gaplashadigan holga kelib qoldi bu xalqimiz. Bu juda og'ir narsa, og'ir asorat bu. Buni natijasida masalan o'sha xavf shu yerdaki davlat zaiflashadi. Xalqqa agar bizda ichida qo'rquv bo'lsa, ya'ni ishonchsizlik bo'lsa, davlatga ham xalqiga ishonchsizlik bo'lsa, ya'ni bunisi qaysi oqim ekan, bunisi falon ekan, bunisi pismadon ekan degan gumonni hammani 32 millionlik ko'ngliga gumonsiratib qo'ydi. Birovni ey og'ayni, munaqli yurma, aroqni ichma, mana to'g'ri yo'lga yurgin degan odamni ham bu falon oqimdan emasmikin, oddiy shu dinga to'g'ri da'vat qilgan odamni ham bu falon shekilli ustidan ham yozib beriladigan bo'ldi. Bu umumiy muhit fuqarolik urushidan ko'ra yomon bo'ldi. Fuqarolik urushida ochiqdan ochiq dushman bir biriga qarshi paq-paq otadida, keyin shartta yarashib ketaveradi agar yarashish kerak bo'lsa. Lekin bunda uzoq yillar davom etadi asorati. Haliginaqangi ishonchsizlik yomon narsa bu narsa. Inson bir biriga bunday qarab turib, bu kim ekan, bu qayoqqa boshlayapti ekan mani deb turaversa, tasavvur qilingda buni. Bu jamiyat buzilib ketilgani, mana bu siyosat judayam yomon siyosat edi. Bizni shu 25 yil, 27 yil Islom Karimi davrida qilingan siyosat judayam og'ir asoratini hatto o'zlari sezmaydigan. Nima bo'ldi natijada? Endi birov masalan birovda mana shu salgina gumon bilan shu bir narsa deyapti, meni namozga chaqiryapti, nima degani bu desa, shartta olib ketishaverdi. Davlatni o'zi ham shunaqa, ya'ni bir balo maniya deydiku bunga, shunaqaga aylanib qoldi ya'ni. Ya'ni bu Nurul aka shu o'rinda mana har qochgan furqat emas deydiku. Mana agar Turkiya adliya tizimiga ishonsangiz, Turkiyani o'zi nechta o'zbekni terrorizmda ayblab, masalan o'sha Rayana tungi klubini portlatgan ham O'zbekiston vatandoshi edi Masharipov, va ular deport qilayotganlarni ham o'sha Turkiya mahkamasi hujjatlari bor, Avropa mahkamasi, masalan Stokgolmdagi portlashlar, Rossiya Sankt Peterburgdagi tashqarida yurayotganlar orasida o'sha terrorchilik ekstremistik g'oyaga ishongan va o'shani askarlarga aylangan vatandoshlarimiz borligini ham ko'z yumib bo'lmaydiku. Yo'q, men mana aytyapman, hatto bu yerda kelganimda, endi men to'g'risini aytsam, juda hamma bilan oshqatib bo'lganim yo'q, hamma bilan tanishib yoki qo'shilib ketganim yo'q, endi bir chekkada yurdim, ham yashash joyim ham uzoqroq boshqa o'zbeklardan ko'ra. Lekin men o'sha gaplashganlarimda, suhbatlaridan normal vatanni ichida yurgan insonni gaplari, suhbatlari, men ozgina bo'lsa ham sezaman, men shu sohani ichidagi odamman. Agar diniy ekstremistik kayfiyatdagi bir shunaqa odam bo'lsa, bitta so'zidan bilinib qolaveradi. Yo'q, bular normal insonlar, bizni fuqarolarimiz, bizni vatandoshlarimiz, shunda ham aytyapman. Lekin bo'lishi mumkin bo'lgan narsa, ham eshitib turibmiz, ichlarida mana Suriya bilan aloqadorlari bordir,
Men ularni yuzigini ham tanimayman, o'zini ham ko'rmaganman. Ammo bordirki, bir illati bordirki, nimadir qilyapti bular ham. Mana Turkiyani polislari ham, boshqalari ham ba'zan bor. Lekin bular ham haddidan oshirib yuboryapti, chunki mana shu Reyna voqeasidan keyin bu O'zbekiston fuqarosi ekan, ayniqsa o'zbek degan so'ziga ham juda urg'uni ko'p beryubordi va natijada aholini orasida ham bir qanaqadir o'zbeklarga bir ishonchlik paydo bo'lgan. Aholida shunchalik bo'lgandan keyin u amniyatlarda bo'lmasinmi? Ular keyin shubha bilan qaraydigan bo'ldi shekilli. Obbo deb, ya'ni bu yerda endi nimadan chegaradan chiqildi endi. Masalan 10 ta bo'ladigan bo'lsa 100 tasidan shubhalanadigan bo'lib qoldi. 10 tasi 100 tadan 5 tadir bir aslida nima qiladigan jinoyatchilarda endi bordir uni, yo'q deb bo'lmaydi. U narsani bor bo'lishi mumkin. Xuddi shunday bizni davlatni harakatida ham hammasini 100% xato deb bo'lmaydi. Masalan uni ya'ni qamaganlarni hammasini haqsiz qamaldi deb bo'lmaydi. Men aytganim, urg'u berayotganimiz haqsiz qamalganlar, haqsiz vatanidan chiqib ketganlar. Doim men shu so'zni qo'shib aytilganman. Ya'ni haqli ravishda ushlanganlar bo'lsa u boshqa masala, uni davlat hal qilsin o'zi qonun bilan, boshqa bilan. Bu yerda haqsizlar haqida ketyapti, haqsiz zulmga uchraganlar haqida ketyapti. Mayli, demak suhbatimiz oxirida sizga oq yo'l tilayman. Siz seshanba kuni Otaturk aeroportidan o'sha 26 sentyabr kuni soat Turkiya vaqti bilan kechqurun 22:45 uchar ekansiz. 27 sentyabr kuni xudo xolasa soat 6:00 borasiz Toshkentga. Xudo xolasa inshaalloh vatanga boramiz. Mana xudo xolasa men qo'limdan kelganicha va bilganim darajasida maslahatlar berishim mumkin. Masalan yozaman men hali bu yana nimalar qilish mumkin, ya'ni shu vatanimiz gullab yashnashiga qo'limdan kelganicha xizmatimni qilaman. Hali nafaqaga chiqqanimiz bilan hali yozmiz, uni ustiga mana 2 yil bu yoqlarda yashab qo'ydik, biroz tajribalar hosil bo'ldi va u yoqdagi nimalarimiz bu ya'ni bu o'zgarishlardan ruhlangan holda mana shu keyingi paytlardagi o'zgarishlar bir inqilobiy devorsa ham bo'ladiyu, ammo birdaniga bo'lmaydi Shuhratjon. Baribir sababi nimada, 27 yillik narsani birdan o'zgartirib bo'lmaydi. Asta sekinlik bilan, bosiqlik bilan, yotig'i bilan sekin sekin olib borilsa ham katta gap. Ko'ksimizga bir shaboda tekkandek bo'ldi. O'shaning uchun ham chop qilib vatanga qaytgimiz keldi bizni. O'shanga man tavakkal, Allohga tavakkal qilib mana boryapman. Alloh yuzimni yorug' qildi. O'zi yuzimiz yorug', qing'ilmas, yorug' holda vatanimizga kirishni nasib etsin. Eshitib turgan do'stlarimizdan, birodarlarimizdan chiroyli duolar kutib qolaman. Inshaalloh bu yoqda yana xayrli ishlarimizni davom ettirishga Alloh nasib qilsin. Mayli, Nurul aka, rahmat. Oq yo'l sizga. Yaxshi yetib oling O'zbekistonga. Rahmat, rahmat. Rahmat, rahmat. Rahmat, rahmat. Rahmat, rahmat.